Qadrli teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Albatta hududlarni bo'lgani biz bu shunchaki ajratish emas, sizni faollikka chorlash. Albatta. Muristaxon, bilasizmi? Bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida, shuningdek umumiy o'rta ta'lim maktablari, kasb hunar maktablarida ta'til shunday bo'lsa-da, ular ayni talabalarimizni, o'quvchi yoshlarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tishida beminnat xizmat qilib kelayotgan insonlar bor. Mana oliy ta'lim muassasasida yangi bir vazifa joriy etildi, ya'ni tutorlar. Xo'p, yangi atama sifatida kirib kelgan ushbu so'zning ma'no va mazmuni nimadan iborat? Ayni tutorlarimiz bugungi kunda oliy ta'lim muassasasida qanday vazifani bajarishadi? Keling, shu haqda gaplashish uchun bugun studiyamizga mehmon taklif etamiz. Taklif etganmiz, ularni studiyamizga chorlasak, marhamat. Ular o'zlarini tanishtirishadi. Bugungi kunda qaysi oliy ta'lim muassasasida tutorlar? Va mehmonlarimizdan aynan mana shu savollarga javob olamiz. Aha, albatta. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, marhamat. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Termiz davlat universiteti milliy libos va san'at fakulteti amaliy san'at kafedrasi tutori Ruziyeva Sevara bo'laman. Juda ajoyib fakultetda ishlar ekansiz. Albatta. Qiziq muhitsiz. Men Dilara Go'zal Choshanbeyevna, Termiz davlat universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti tutor bo'lib ishlamoqdaman. Ijtimoiy fanlar bu ham ajoyib qiziqarli fan. Go'zal opa, o'zi aslida yakshanba kuni qanday o'tkazasiz? Yakshanba kuni uy ishlari asosan. Keyin agar mana talabalar bilan ishlab, har bir tutorga 120 ta talabadan 150 tagacha talaba biriktirilgan. Hozir shunchalik biz talabalarga o'rganganmizki, hattoki yakshanba kunlari ham bo'sh vaqtim bo'lsa, o'sha talabalarni yakshanba kuni qanaqa o'tkazyapti vaqtini, ular bilan qiziqaman, ular bilan telefon orqali bog'lanamiz, savol-javoblar qilamiz. Farzandlarim tarbiyasi. Yashang. O'sha bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizdan ham shunaqangi savol bor. Aslida bu tutorlar nima vazifani bajarishadi? Tutor o'zi kim? Nima maqsadda joriy etildi bu lavozim? Tutor o'zi aslidan Vazirlar Mahkamasining 563-qaroridan 8-bandidan keltirilgan tutorlik lavozimi. Tutorlik lavozimi bu oldin o'sha murabbiylik instituti bo'lgan. Bu o'sha institut bekor qilinib 2020-yil 1-sentyabrdan boshlab tutorlik lavozimi joriy qilindi. Tutor har bitta tutor 120 tadan 150 tagacha nafar bolaga rahbarlik qiladi. Ularning har bittasini yurishi, turishi, odob-axloqi haqida o'sha tutor shug'ullanadi. Ularni masalan o'sha ijarada yashayotgan bolalarni yoki talabalar turar joyida turayotgan bolalarni kunlik nima ish bilan mashg'ul yoki har kun darslarga kelyapti, qanaqa kayfiyatda kelyapti bola, qanaqa muhitdan chiqib kelyapti. Ana shu bo'yicha har bitta bolani deganga taqdiri bilan shug'ullanadigan inson. Oldin guruh murabbiy bo'lgan, hozirda guruh tutorlari lavozimi joriy qilingan. Juda ham ajoyib, chunki qarang, birgina talabani ham psixologik nuqtai nazardan, ham ma'naviy, ham ijtimoiy nuqtai nazardan qo'llab-quvvatlab ularga ko'mak berib kelinar ekan. Albatta, bitta insonga qiyin emasmi mana shuncha vazifani bajarish. Agar o'sha 120 ta, 150 ta bolani o'zingizga jalb qilib olsangiz, ularning mehrini qozonsangiz, bu qiyin emas. Xo'p, mehr qozonish ham oson emas. Masalan, qanday qilib uncha talabani mehrini qozonish mumkin? Go'zal opa, marhamat. Birdek yoqish mumkin. Tutor so'zi o'zi inglizchadan olingan bo'lib, o'qituvchi, murabbiy, tarbiyachi degan ma'nolarni bildiradi. Agar inson o'z kasbini yaxshi ko'rsa, o'z kasbini sevsa, menimcha talabalar bilan ishlash oson. Ayniqsa bu tutorlarga taalluqli deb o'ylayman. Tutor o'zi oliy ta'lim muassasasida faoliyat yuritadigan, tegishli malaka talablariga javob bera oladigan xodim bo'lib, talabalarning ta'lim olish jarayonlaridagi muammo va masalalarni o'rganadi, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga yordam beradi. Bundan tashqari adolat, insonparvarlik, kasbiga muhabbat, vatanga muhabbat ruhida tarbiyalaydi va 5 tashabbus doirasida oliygohda tashkil etilgan to'garaklarga jalb qilish bilan shug'ullanadi. Albatta, juda ham ajoyib. Bugungi kunda qay darajada sizga biriktirilgan 120 nafardan ortiq talabani yuragiga, qalbiga kirib bora olyapsiz deb o'ylaysiz o'zingiz? Masalan, o'sha 120 ta talabamni hali to'liq nima deydi, ishiga kirib ololganim yo'q. Chunki 3 oy muddat bo'ldi hali ishlay boshlaganimizga. Lekin masalan 90% talabamni uje o'rganib bildim. Buni psixologiyasi, oilaviy sharoiti, qanaqa joyda yashayapti, masalan, ijaralariga borib, har bittasini ijarasiga borib o'rganib, qanaqa sharoitda yashayapti bola, qanaqa odamlar bilan turayapti, ijarachi kim, yoki talabalar turar joyiga borib, qanaqa muammolar bor, shular bilan tanishib, yo'q, bolalarga ancha moslashdim, chunki masalan, men
uncha qiyin bo'lmayapti chunki men o'zim shu sohani odamman. Chunki Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn institutini amaliy san'at fakultetini bitirganman. Shuning uchun men bu bolalarda bilan ishlashga uncha qiynalmadim. Ha, chunki ularni ko'ngliga tez yo'l topa olasiz. Ular mutaxassisligi bilan bir xil mutaxassis. Soham bir. Ustiq san'at sohasida shariat yuragi toza, qalbi chiroyli bo'ladi deyishadi. Endi ijtimoiy fanlarni ustozlarda ham qalb masalasida muammo yo'q, go'zal opa. Albatta, albatta. Bu jihatdan biz psixologimizga demak suyanamiz. Talabalarimiz bilan individual suhbatlar olib boramiz. Endi bitta savol paydo bo'ladi-da, go'zal opa. Oilali talabalar bilan qanday ishlaysizlar? Misol uchun, mana biz bilamiz, oliy ta'lim muassasasida ko'pchilik qizlarimiz turmushga chiqqan bo'ladi. Qaynonalari bo'ladi ularni, turmush o'rtoqlari bo'ladi va o'z-o'zidan oilaviy bir nechta muammolari bo'lishadi-da, darsga vaqtida kela olmaslik. Ha, darsga vaqtida kela olmaslik, yoki qo'shimcha to'garaklarga bora olishga imkoni yo'qlik. Qanaqa, ular bilan qanday suhbatlar tashkil qilasizlar? Amaliyotingizda bormi shunday talabalar? Albatta bor. Biz 132 ta talaba biriktirilgan hozirgi kunda menda. Shulardan 12 nafari oilali. Ikkinchi kurslar tahsil oladi talabalarim. Ular bilan har biri bilan individual suhbat olib boraman. Endi bu sohada o'zim balki ona bo'lganligim uchun, o'zim ro'zg'orli bo'lganim uchunmi, bu sohani sirlarini tushunganim uchunmi talabalar bilan bu mavzuda gaplashishni yaxshi ko'raman. Ularga kerakligicha maslahatlar beraman. Nima deydi, qaynonalari bilan gaplashamiz, oiladagilari bilan gaplashamiz, suhbatlashamiz. Imkon qadar o'qishga jalb qilib, muammolarini belgilangan tartibda yetishga harakat qilaman. Masalan, hozir talabalarga ta'til, to'g'rimi? Ular bilan ishlash jarayoni qanday kechyapti? Tutorlik vazifasidasiz. Ular bilan qanday metodlar orqali onlayn ishlayapsizlar, to'g'rimi? Bari murojaat qilishadi talabalar. Mana shu jarayon qanday kechyapti hozir? Bunda biz ko'proq o'sha talabalar bo'sh vaqtida mazmunli o'tkazish maqsadida har xil to'garaklar, onlayn to'garaklarga qatnashtiryapmiz. Tanlovlar bo'lyapti, shu tanlovlarda onlayn ishtirok etyapti. Bundan tashqari har bitta talabamiz kunlik nima ish bilan mashg'ul? To'g'ridan to'g'ri Telegram tarmog'i orqali rasmga tushib yoki video orqali olib bizga tashlab berishyapti. Kunlik ular nima bilan mashg'ul? Biz bilib turibmiz. Har xil tanlovlarga qatnashib, har xil sertifikatlarni qo'lga kiritishyapti. Yana masalan, prezident stipendiyalariga yoki Zulfiya xonim mukofotlariga ta'til uzaytirganlik sababli ularga ko'proq imkoniyat bo'lyapti, tayyorlanib olishga, shug'ullanishga. Ko'proq menda rassom talabalar bo'lgani uchun chiroyli-chiroyli asarlar chizib, videoga olib tashlab berishyapti. Ular bekor o'tirishmayapti-da. Demak, bekor emas. Ko'p. Bemalol. Bemalol hozir amaliy san'at bilan shug'ullanishlari uchun bemalol vaqt topishadi. Eng asosiysi, mana o'zlarini shaharlarida, tumanlarida, qishloqlarida diqqatga sazovor bo'lgan joylarni o'sha tasvirlashga ham imkon bor-da ularda. Nimaga yig'ilmagan ekanman deb. O'zi oz qoldi darslar boshlanishiga. Bir necha kunlar oldin ijtimoiy tarmoqlarda bir xabar tarqaldi, go'zal opa. 1-martga qadar ta'til uzaytirildi, keyin davom etar ekan o'qish deya, bu isbotlanmadi menimcha, to'g'rimi? To'g'ri. Bu yolg'on xabar. Mana shular haqida ham gapirib o'tsangiz, talabalar bunaqangi xabarlarni qayerdan topishyapti o'zi? Boplabgina yozib qo'yishadi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarga har bir talaba a'zo ijtimoiy tarmoqlardan juda ham faol foydalanishadi ular. Mana shu ijtimoiy tarmoqlar tarqalgan xabarlarni bizga tashlab berishadi ustoz. Mana shu xabar to'g'rimi deganda biz bu haqda albatta rasmiy xabar chiqmaguncha ishonmasliklarini so'rab qolamiz va 1-martgacha kanikul o'sha qishki ta'til uzaytirildi degan xabar yolg'on ekanligini ta'kidlaymiz. Hali bu haqda rasmiy xabar olmadik. Rasmiy ma'lumot berilmadi. Rasmiy ma'lumot. Demak, o'zlaringni xursand qilmay turing. Men bejizga shuning uchun aytmadim, fikrlarni emas, fikrlashni o'rgatmoq kerak deya. Ushbu hikmatli so'z kimga tegishli? Albatta, javobni aytamiz. Einstein yoki Steve Jobs, Rumiy emas. Bu Immanuel Kant edi, qadrli teletomoshabinlar. Immanuel Kantda ayni ushbu hikmatli so'zlar bor. Bizda to'g'ri javob bergan yurtdoshlarimiz yo'q, shundaymi? Yo'q, yo'q. Bizda hali hududlar bo'yicha ham uyg'onmagan yurtdoshlarimiz bor. Xo'p, qaysi tumanlarimiz umuman bizga xabar yo'llamadi? Marhamat, ushbu xabarni yo'llang. Qaysi tumandan, qaysi qishloqdan, qaysi mahalladan tomosha qilyapsiz? Bu haqda bizga xabar bering deymiz. Shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Mantiqiy savol, ko'p o'ylab, ko'p bosh qotirish keragi yo'q. Insonni, bilasiz, 24 soat davomida barcha tana a'zolari, organlari ishlaydi, ammo texnika asrida eng ko'p ishlayotgan a'zomiz qaysi? Texnika asrida. Texnika asrida. Juda ham ko'p faollashib ketdi uni harakati. Juda ham usiz
tasavvur qila olmaymiz o'sha buyumlarni, texnologiyalarni, texnologiyani boshqarishni. Avval unday emas edi. Yo, avval unaqa emasdi. O'sha sezilmasdi, ma'lum birgina bittigina vazifani bajargan. Hozir esa uning funksiyasi ko'payib ketdi, hattoki shifokorlarga u bilan bog'liq bo'lgan murojaatlar ham ko'p kelib tushyapti-ku. Demak, aytinglar, albatta buning javobini topishga harakat qiling. To'g'risini aytdim, qiziq savol ekan, men ham o'ylab qoldim. Bitta sizga yordam beraman. Bu ko'z emas. Lekin bilasizmi, faqat birinchi aytganingizda meni ham qoyilimda ko'z bo'lsa kerak dedim. Yo'q, men atay javobni aytib qo'yishga harakat qilaman. Bu ko'z emas. Endi shu o'rinda yuqorida men Go'zal opaga aytdimki, bir talabamiz o'qishga qarshi, unaqa-bunaqa deb, aslida oila qurilayotgan vaqtida qizlarimiz albatta yigitlardan bir narsani so'rash kerakki, men hozirgi kunda talabaman va men har sohada faolroq bo'lishga harakat qilaman. Asosiysi meni o'qishimni qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman deyilsa va yigit unga va'da bergan bo'lsa, albatta uni bajarish kerak bo'ladi. Keyinchalik vaziyatni o'zgartirib yubormaslik kerak yigitlar, chunki va'da berdingizmi, uni uddasidan chiqing. Chunki oila yuksak ishonch bilan mustahkam bo'ladi. Chunki turmush o'rtog'ingiz sizga ishondimi, uni ishonchini oqlang deymiz. Bu talabamiz zudlik bilan menga yozibdi, Farhod aka, nima deyapsiz debdilar. Aytmaslikka harakat qilaman. Balkim keyingi ko'rsatuvlarda aytgim kelib qolsa aytaman. Aynan, o'sha talaba aytmasligimizni iltimos qilibdilar. Chunki tomosha qilib turibdilar, yozibdilar-da, Farhod aka, aytmang, sizga ishonib aytgandim-ku deb. To'g'ri, aytmagan ma'qul. Ammo lekin yurtdoshlarimizga bu namuna bo'lish kerak, bizni kuzatib turgan qaynonajonlar. Aha, miya emasmi debdilar Anvarbek Pardayev. Miya bo'lish ham mumkinmi? Internet yo'q. Internet bizni a'zoyimiz bo'lish kerak, azizlar. Ha, inson tan a'zosi. Endi shu o'rinda mana bugun ijtimoiy tarmoqlar ham talabalarni bir manzilga birlashishga imkon beryapti-da. Ammo uning salbiy, ijobiy oqibatlari haqida ham ularga menimcha Twitter'larimiz bugungi kunda xabar qilishadi. Tushuntirishlar olib boryapsizlar. Aynan axborot texnologiya asrida eng katta xuruj bu mafkuraviy hujum. To'g'rimi? Mafkura jihatdan talabalarga hujumlar bo'lib turadi. Turli yod g'oyalarga chorlovchi insonlarni tahdidi bor bu yerda yoki shu vaqtda ham bir davra suhbatlari tashkil etasizlar. Albatta, va bularning barchasi bugungi kuni aynan internet orqali amalga oshirilyapti. Masofadan turib. Qo'l debdilar, qo'l. Yo'q. Qo'l emas, deymi? Qarang, butun orqali, qism-qism orqali butun degan narsalar bor. O'sha aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Bu sohada biz ko'plab ishlarni amalga oshiryapmiz. Bugungi kunda Zoom dasturi orqali onlayn muloqotlar olib boryapmiz har bir guruh talabalari bilan. O'sha onlayn muloqotlar jarayonida bu hujjatlarga talabalarni berilib ketmasligi, ularga kirib ketmasligi haqida har gal ogohlantiramiz va o'ylaymanki, bo'sh vaqtini mazmuni tashkil etgan talaba bu narsaga e'tibor qilmaydi. Bu narsaga aqli butun, ruhan, jismonan sog'lom talaba bunga e'tibor qilmaydi. Bunga esa bevosita bizning ham ta'sirimiz kuchli. Shuning uchun ham talabalarimizning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish uchun onlayn to'garaklar, onlayn viktorinalar, tanlovlar o'tkazyapmiz. Mana universitet miqyosida hozir zakovat o'yiniga rektor kubogi uchun start berilgan 40 ta guruh bu o'yinda bevosita ishtirok etyapti, kuzatib boryapmiz. Quvonarlisi, talabalarimiz juda ham faol. Juda ajoyib. O'z farhodiki, bilasizmi, buzg'unchi g'oyalar, mana shunday yod g'oyalar qachon paydo bo'ladi? Inson bo'sh qolib ketsa, zerikkanidan mana shunday narsa qilishi mumkin. O'zi shunaqa gap bor-ku, qarang, yoshlarning bo'sh vaqti dushmanning ish vaqti deya. U dushman, qarang, dushman degan bu tom ma'noda-da, insonni ko'nglida ham dushman his bo'lishi mumkin. Insonni mana ichki menini tarbiyalayotgan vaqtda ko'p duch keladi. Qarama-qarshilik, ichki olamdagi qarama-qarshilik bordi. Xohlaysiz bajarishni, lekin to'sqinlik bor siz. Qaysidir ma'noda buni dangasalik desa ham bo'ladi. Dangasalikka yo'lsa ham bo'ladi. Rahmat bugungi suhbat uchun, bugungi tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Aynan tutorlar kim ekanligi haqida, ularning vazifalari nimalardan iborat ekanligi haqida teletomoshabinlarimiz ham ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Va bugungi kuningiz mazmunli bo'lsin. Yoshlar bilan ishlashdan, ularga yaxshi va ajoyib tavsiyalar berishdan hech qachon charchamanglar. Sog' bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling.